Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Ahror Joray bugungi video darsligimizni boshlaymiz. Bugun biz sizlar bilan Telegramda bir hafta ichida qanday qilib kanalimizga 1000 obunachi to'plash haqida gaplashamiz. Video avvalida kanalimiz obunachilari 250 dan oshgani bilan barchangizni tabriklayman. Meni shunday qo'llab-quvvatlab tursangizlar, sizlarga hali ko'p narsalarni o'rgataman. Bo'lmasa video darsligimizni boshlaymiz. Ko'pchilik yosh blogerlar kanallariga obunachilar to'plashda qiynalishadi va ba'zilari kanallariga obunachilar to'planmaganligi sababli kanallarini tashlab ketishadi. Bu albatta xato, chunki biz qanchalik ko'p harakat qilib Telegram tushunib borsak, shunda obunachilar to'playamiz va kanalimiz orqali daromad topamiz. Kanalimiz obunachilarini ko'paytirishning 2 xil yo'li bor. Birinchisi bu kanallar bilan reklama almashib, ikkinchisi esa katta kanallarga pulga reklama berish. Siz endigina kanal ochib yuritayotgan bo'lsangiz, kanalingizga pul sarflab obunachilar ko'paytirishni maslahat bermagan bo'lar edim. Chunki hali biz kanal yuritishda ko'p xatolar qilamiz. Ko'p narsalarni bilmaganligimiz tufayli sarflayotgan mablag'imizni to'g'ri sarflayapmizmi yoki yo'q bilmaymiz va ko'p pullarimiz havoga uchib ketadi. Chunki Telegramda firibgarlar juda ham ko'p, ya'ni kanal yuritayotgan katta kanallarning obunachilar ko'p deymiz, ular nakrutka, ya'ni sun'iy yo'l bilan ko'paytirilgan bo'lishi mumkin va ko'pchiliklari kanalda siz reklama beraman desangiz, pulingizni firibgarlik yo'li bilan olib, reklamangizni qo'ymay ketishi mumkin. Shuning uchun biz reklama almashib, kanalimiz obunachilarini ko'paytirib, o'z tajribalarimizni oshirganimizdan so'ng, keyin kanalimizga pul sarflab ko'tarishni to'g'ri deb o'ylayman. Bir hafta ichida kanalingizga 1000 obunachi to'plashning yo'li juda ham ko'p. Hozir sizlarga bir nechta yo'llarini o'rgataman. Videoni o'tkazmasdan oxirgacha ko'ring. Birinchi yo'li bu kanalimiz ochganimizda bizning kontaktlarimiz orqali kanalimizga 200 obunachi qo'shishimiz mumkin. Ya'ni kanalimizda 200 obunachi bor degani, biz 200 obunachimiz bo'lgandan so'ng o'zimizning kanalimizga mos yana boshqa kanallar topishimiz kerak. Qanday? Ya'ni kanalimiz yo'nalishiga mos va obunachilarimiz soni ularning obunachilar soniga yaqin yoki teng bo'lgan kanallarni izlab topamiz va ular bilan reklama almashamiz. Bu narsa Telegramda VIP deyishadi. Qisqa qilib, o'zi to'liq VIP PR. Ikkinchi yo'li mega jamoalarga qatnashib, obunachilar ko'paytirish. Mega nima? Mega bu ma'lum bir standart orqali yig'ilgan kanallar to'plami. Siz megaga qo'shilganingizda ma'lum bir vaqt belgilanadi va o'sha vaqtda bitta listga barcha kanallarning reklamasi yoziladi va barcha kanallarga tashlanadi. Shu orqali siz obunachi to'playsiz. Meganing turlari juda ham ko'p. U ma'lum bir vaqtda reklama listini tashlaydi va shu orqali obunachilar to'playsiz. Misol uchun Ia Mega, Zio Mega, Turo Mega megalar juda ham ko'p. Siz Mega deb izlab ko'rsangiz Telegramda megalar chiqadi. Undagi kanallarning sifatiga qarab siz qo'shilishingiz mumkin. 3-chi yo'li bu ko'maklarda qatnashib kanalimiz obunachilarini ko'paytirish. Ko'mak nima? Ko'mak xuddi megaga o'xshaydi, faqat unda reklamalar alohida-alohida ma'lumot ketma-ketlikda tashlanadi. Bugun biz sizlarga shular haqida ma'lumot bermoqchi edik. Kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Kanalingiz obunachilarini ko'paytirishda omad tilayman. Sizlarga shaxsiy maslahatim, siz o'z kanalingizni obunachilarini ko'paytirishni xohlasangiz, o'zingizni kanalingiz yo'nalishiga mos kanallarni topishingiz kerak. Sizlar bilan Ahoj Jo'rayev kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.